Salom do'stlar, Roblox ikkinchi qismga xush kelibsizlar. Mana bu Kiki, mana Kiki. Kiki bu Lola, Kiki. Men endi Kiki o'ynamaydi bu safar, minabsiz. Bu safar o'ynaydi. Endi esa biza do'stlar, birinchi kundan yettinchi kungacha, yo'q, kecha to'xta, men ham olib ketdim. Kim to'rt kishilikka turadi? Yo'q, ikki kishilikmi? Bo'pti. U kecha uch kishi bo'lamiz, bo'pti, молодец. Uch kishi ham yetaveradi bizga. To'rt kishilik emas, bu zo'r aka. Do'stlar aytgancha biza tuyumada o'ynayapmiz. Qo'ylarda tuyumada o'ynash juda ham mos va o'ta ham mazza. Birinchi kun. Kun birinchi. Aniq ham desa bo'laveradi. Hozir bir narsalar deydi bizga. Men oldin bu kartada o'ynaganman. Yomon qiyin karta bu. Mana kirishimiz kerak. Mana kiramizda bosamiz. I mi? Ha, I. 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 Ana bo'ldi. Senga bir narsa degandim bolam. Endi esa senga hamburger yeb qo'y. Endi esa sen mana bu suvni olib kelib berishing kerak. Ha, bo'pti. Sen do'konga bor va ulardan ol. Tushunarlik. Do'konga bor, ulardan ol deyapti. Ulardan deyapti. Bo'pti. Do'konchidan so'rab ko'ramiz. Shop. Qara u. Xuddi tog'asini bobosi bo'lgan ekan. Tog'asini bobosi unaqa ekan. Savolda aka, siz nimaga bunaqa kal bo'lib ketgansiz? Ha, bo'ldi shundan. Ha, bo'ldi, tushundim. Suv qolmabdi-yu. Voydod, suv qolmabdi, endi nima qilay ekan? Babliyadan so'rab ko'ring. Suv qolmabdi. Ha, suv qolmabdi. Nima qilay? Suv qolmabdi deyapman. Inson suv qolmabdi. Ha, do'konga borib keldi mana. Mollatdez ekan. Borib kelgan joyimni ham aytadi. Odam degan bu. Borib qarab ham keldim-u. Hey do'stlar, manaqa qiyin bo'ladimi o'yin? Mollatdez. Ha, sizga nima bo'lgan? Qachongacha xola o'zi qachongacha televizor ko'ruvdingiz? Endi maymun basharadan borib suv olib kelish bo'lish. Endi mana buni yoniga borish. Ular senga gamburger beradi. Mana shular. Mana. Xullas, Papilyon mana bu uyga olib ber. Uning egasi bor. Keyin u senga ana shu suvdan beradi. Tushunarli. Keyin kalbasani yeb qo'yasan. Menga kalbasani keragi yo'q. Mana bunga borasan, bunga berib qo'yasan. Bu tushundim. Tushuntirishda ham yo'raverarkan, bu do'stlar. Tushuntirishda ham yo'raverarkan-da. Mana ol korobkani. Korobkani oldim, endi menga bitta $200lik suv ber. Endi nimaga? Sababi sening mendan gaplashganim bir kun olib qochadi. Ha, senda yo'qmi? Ha, menga o'xshagan edi. Menga farqi yo'q. Короче, sen mayda o'tir. Ha, endi sen o'tir. Yo'q, endi sen o'tir. Jakay bu zo'r narsa qo'yibdimi? Ajoyib narsa ekan. Buni ham ko'ray. Chiqib bo'lmaydi yerdan, ovora bo'lma. Voy dalot. Ha? Bir narsa bo'ldimi nega? Kechqurun tushdi, yerda bor. Свет im ham o'chib qoldi. Menga farqi yo'q. O'zim qolib ketdim. Xullas, свет im o'chib qoldi. Menga nima farqi bor? Uyimga borib uxla deyapti. Yoki ko'cham orqasiga qara deydi. Ko'cham orqasiga kimdir kirib oldi degandaqa bo'ldi xullas. Anaqa ekan uni ko'chasi. Voy! Jallod. Iyda bos, iyda bos. Bosam. Tuzoq tuzaladi bu. Ha bo'ldi, свет ini yoqib qo'ydik, rahmat ayt. Bor, rahmat aytsin. Aytib qo'y. Meni nomimdan rahmat aytsin. Свет ni yoqib qo'ydik. Свет ni o'chirib qo'ydik, endi yoqib qo'ydik. Ha, qo'rqib qolmadingmi? Давай ichki. Tamam. Ha, свет ni yoqibsan. Endi uyingga borib uxlagin-da. Ertaga yotoqlaringda uxlaver bemalol. Bo'pti, rahmat. Tezroq uxla faqat, yeb qo'yaman. Qanaqa gap bu? Bo'pti. Yotoqlaringga kirib uxlaver bemalol deyapti. Bo'pti dedim ya.